Assalomu alaykum, Maqta bozor kanalining qadrli obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Bugun mana Andijon moshina bozoriga tashrif buyurdik. Xudo xolasa Andijondan qiziqarli katta-katta o'sha Inamarka deysizmi, Xitoy moshinasi deysizmi, Captiva, Malibu deysizmi, shunga o'xshagan moshinalarni mana shu qismda ko'rsatib, e'tiborlaringizga havola etishga harakat qilamiz. Video avvaldan bitta like bosib, kanalga obuna bo'lganlar obuna bo'lish sizlardan chiqmasin, inshaalloh xizmatdamiz. Do'stlar, bizda reklama xizmati ishlab turibdi. Agarda sizlarda ham mana shunaqangi sotiladigan mashinalar, Inamarkalar, qanaqangi turdagi mashinalar bo'ladigan bo'lsa, ekranga shaxsiy raqamlarimni chiqarib qo'yaman. O'sha 77 kod bilan 257 0111 raqamlari telefon qilsanglar, chiroyli qilib butun yurtdoshlarimizni ommaning e'tiboriga mashinalarni reklamalarni taqdim etishga qo'ldan kelgan yordam qilamiz. Qani unda biz ko'p gapirmaymiz, videolarimizni boshladik. Bizni qo'llab-quvvatlab, kanalga obuna bo'lib, layklar bosib, esingizdan chiqmasin. Andijon moshina bozoridan Inamarka moshinalaridan ko'ringlar, Jitaur Dashi. Xo'p, ko'rib turgan mashinalar redline qilingan, diskalari qoraytirilgan va buyoqlari ham qizil stroychka tortib redline qilingan. Bagovlariga, boshqasiga va tonirovkasiga ham e'tibor bersanglar, polni 200 tali tonirovka tortilgan. Bu mashina 23 yil ishlab chiqarilgan. Probeglar 38 ming probegda, elektron boshqaruvdagi o'rindiqlari oq salon, 38 ming yurgan, 23 kraskalari top-toza, kamchiliksiz haydashga tayyor holatda, 1.5 obyomlik turbina dvigatelli, o'sha 1.5 motorligidan mana shu mashina sotiladi. Egalari hech qanaqa kamchiligi yo'q, oladi, haydaydi deb aytib o'tishyapti. Agar shunaqangi mashinani avtosalonga qaraganda ancha arzonroq narxda sotib olaman deganlar bo'lsa, mana shu mashinaga egalari 23,5 ming dollar so'rashyapti. Yana telefon qilsanglar, kelishtiriladigan joyi bor. To'liq batafsil ma'lumotni 90 kodi bilan 545 1177 yoki bo'lmasa 33 kodi bilan 700 0020 raqamlaridan olsalaringiz bo'ladi. Kamchilik yo'q, haydashga tayyor, xudo xolasa. Hujjatlarda ham muammo yo'q. Agar ishonchli insonlar bo'ladigan bo'lsa, oz-moz yetmay qolgan joyini o'zaro kelishuv asosida ham halol narsa savdo qilib, bo'lib to'lashga ham kelishib beriladi mashina. O, bu sal qimmat ekan desanglar, bundan ham arzonrog'i bor bu yoqda. Hozir uni ham ko'rsatamiz. Bu Jitaur Dashing 23 kraskasi toza, o'sha birmuncha navrotlar qilingan mashina edi. Bu yoqda mana 5 tonta 55 mashinasi ham bor. Bizani trekkerlarga raqobatchi, lekin trekkerdan ancha funksiyasi ko'p. Nima desam bo'ladi? Undan aqlliroq qo'shimcha funksiyalari bor mashina. T55 mashinasi. Buni ham ko'rib turganlardek, kraskalari top-toza, kamchiliksiz, haydashga tayyor. Eng qizig'i probegi ham endigina 13 ming kilometr bo'lgan mana. 13893 kilometr bo'lgan 5 tonta 55 mashinasi. Bespravodnoy zaryadchik va barcha kerakli zamonaviy funksiyalar bilan jihozlangan, 360 kamera deysizmi? Xullas, shunga o'xshagan barcha zamonaviy funksiyalar bilan jihozlangan. Glasovoy upravleniye deysizmi? Bu yoqlari ham mana yumshoq, mehki apshga bo'ladi. Elektron boshqaruvdagi o'rindiqlari ishlab chiqarilgan yili 2023 yil ishlab chiqarilgan. Kraska ham top-toza, kamchiliksiz holatda. Mana shu mashinaga egalari 21 ming dollar so'rashyapti. Agar telefon qilib kelishsa, oz-moz yetmay qolgan joyini ham o'zaro kelishuv asosida halol narsa savdo qilib, variantga ham bera olamiz deb aytib o'tyapti egalari. Agarda shunaqangi mashinalarni avtosalonga qaraganda arzonroq narxda sotib olmoqchi bo'lgan yurtdoshlarimiz bo'ladigan bo'lsa, o'sha 90 kodi bilan 545 1177 yoki bo'lmasam 33 kodi bilan 700 0020 raqamlariga qaysi viloyatdan bo'lishidan nazar telefon qilib bog'lansalaringiz bo'ladi. Agarda bu mashinalardan ham kattasini olib minaman, o'sha katta gabaritli, o'sha Xitoyda amaldorlari, prezidentlar yuradigan mashinadan minaman, biz yurolmay qolibmizmi deganlar, mana mana shu mashina. Bu mashina Honji S7 mashinasi. Bilganlar biladigandek, Xitoyda katta-katta prezidentlar, amaldorlar mana shu mashinada yuradi. Juda ham uzun, katta, 7 o'rinli mashina. Podveskalari, pneuma podveskalari bor mashinada, o'zi ko'tariladi, tushadi, o'sha nimalarni singari, yeliklarni singari ko'tarib tushib, meshlar singari shunaqa podveskalari bor. Bu mashina 23 yil ishlab chiqarilgan, 38 ming probegda. Kraskasi ham top-toza, hech qanaqa kamchiliksiz, 3 qator 7 o'rinli mashina. Bu mashinada yo'q funksiyani o'zi yo'q. Aytib o'tganimizdek, katta-katta amaldorlar yurgan mashina uchun funksiyalari juda ham ko'p funksiyali mashina. Tonirovkalar tortilgan va ruxsatlari ham bor tonirovkasini. Eshigiga e'tibor bersam, mehki apshka va o'rindiqlar xotirasi bu yerda joylashtirilgan va elektron boshqaruvdagi o'rindiqlari 35825 km yurgan. Bu yoqda katta monitori va bundan tashqari bu yoqda klimat kontroli ham, sensorni upravleniye va bu yoqda bespravodnoy zaryadchiklari, 360 eko, xullas rejimlari bir 8 xil rejimi bor. Mana shu yerda o'zingizlar ko'rib olsanglar bo'ladi, 8 xil rejimi bor. Bu yoqda mana ko'tarib tushish tugmalari, o'sha mashina yuqoriga pastga bo'lib ko'tarilib tushadi. Xo'p, yuqorida katta panoramali lyuklari, eng nima qulayliklari buni orqa tarafida mana. Orqada ham o'sha ko'rib turganingizlardek klimat kontrollari, o'rindiqlarni qizdirish, sovutish tugmalari bu yoqda ham mana o'sha dvuk zonli klimat kontrol degandek, mana shunaqa
2 xil donada xohlagan gradusiylar qo'yib, sovutishlar yoki isitishlar mumkin bo'ladi. O'rindiqlarda ham qulayligini qarasanglar, juda ham bir qulay tarzda joylashtirilgan. Bundan tashqari orqada 3-chi qator o'rindig'i ham bor bu mashinaning. Orqadan umumiy ko'rinishi do'stlarga qanday qilsa ham ko'rsatamiz. Honji mana shu modeli. Bu xohlasanglar pultda, xohlasanglar knopkada, xohlasanglar oyoqda, xohlagan nimalarda ochaverasizlar. Orqada mana 3-chi qator o'rindiqlar ham joy-joyida. Bundan tashqari 3 qator o'rindiqdan tashqari bu yerda mana qo'shimcha yuk qo'yish uchun ham normal joylari bor. Bu yerda bu ham ochib tayida nimadirlari bor xullas. Samfuri bor, zavodskoy. Buni media sistemasi ham nechta 8tami nimasi bor, kolonkasimi bor. Xullas, ko'p funksiyali mashina yo'q narsani o'zi yo'q bu mashinada. Mana shu mashinaga egalari 45 ming dollar so'rashyapti. Yana telefon qilsa, kelishtirib beramiz. Pulidan ozmoz yetmay qolgan joyi bo'ladigan bo'lsa ham, ishonchli insonlar bo'ladigan bo'lsa, o'zaro kelishuv asosida bo'lib to'lash sharti bilan bera olamiz deb aytyapti. Yokida bo'lmasa mana bunaqangi Malibu'mi, Captiva'mi, Gentra'mi, Cobalt'mi, shunga o'xshagan mashinalaringiz bo'ladigan bo'lsa ham, plus minusini kelishib, o'zaro barter asosida ham savdo qilinaveradi. Xo'p, mavoda mana shu mashinalarga ma'qul kelib qoladigan bo'lsa, egalarining telefon raqamlari 90 kodi bilan 545 11 77 yoki bo'lmasa 33 kodi bilan 700 00 20 raqamlariga qaysi viloyatdan bo'lishidan qat'i nazar telefon qilib bog'lansalaringiz bo'ladi. Videolarimizga bittadan like bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yish esingizdan chiqmasin. Do'stlar, Honda Accord Inamarka minmoqchi bo'lgan u hozirgi kundagilarga pul yetmay turganlarga mana O'zbekistonga ancha oldin kirib kelgan o'sha yaponski brend Honda mashinasi, Honda ni, Toyota ni bilganlar biladigan deyali buzilmaydigan mashinalar sarasiga kiradi bu Toyota, bu Honda'lar, yaponski. Mana shu ko'rib turgan mashinalar ham 2008 yil ishlab chiqarilgan ekan. Holatini qaranglar, qanaqa chiroyli holatda turibdi mashina. Xo'p, buni probegi qancha bo'ldi, Omadbek? Probegi 211 ming probegi. 211 ming probegida. 2008, 2000 yilga nisbatan kammi probegi? Full pozitsiya. Endi bu mashinada kira qilmaydi deng oyoqlar. O'shaning uchun ham probegi yilga nisbatan to'g'risi kam ekan. Motor 204 bo'ladimi? Do'stlarga motorni ham ko'rsatib qo'yamiz. O'sha Malibu 1 larni singari 204 obyomli motorda bo'ladi. Hoppa. Propana qo'yilgan bu. Spakalini propana. ABS konditsioner, hamma narsa bor. Buni rasxod ko'p deganlarga o'zi yaponskilar bunaqa katta olmaydi, lekin propan qo'yilgan ekan mashinaga, propan gaz. ABS-lari bu yerda qo'shimcha funksiyalari ular hammasiga to'xtalib o'tirmaymiz. Motorlari yaxshimi, sozmi? Rasvod yo'q motorida. Ko'pchilik inamarkalarga gaz hisobida, boshqaning hisobida rasvod qilib qoldi deydi, unaqa narsalar yo'qmi? Bu holatlari yaxshi. Medical pul qo'yilgan ekan, yuqorida lyuklari va salonlarini kremit kontrol ko'rib baho berasiz. Elektron boshqaruvdagi o'rindiqlari, sidina abagrev abdufi ham bor, sovutadi, isitadi. Mash mashinada 2008 yilgi mashina. Ham qizdirish, ham sovutish. Xo'p, 2008 yilgi modelni qaranglar. Bitta o'tirib turamiz endi. Mana cruise control, climate control, hamma narsasi bor. U paytlarda monitor yo'q edi 2008 yilda. Hozirgi kunda monitor chiqib, mana shu funksiyalar hammasi bitta monitorcha kirib ketyapti. Lekin u payt 2008 yilda hammasi mana adrenalin knopka orqali hamma funksiyasi, qaranglar buni knopkasini ko'pligini. Hozir endi bularni hammasi bitta monitorga yashirib joylanyapti hozirgi zamonaviy mashinalarda. Xo'p. Kraskasini nima deymiz, Omadbek buni? Kraskasi aka tekshirib olish orasi, mashinani kaltaga yo'q, endi inamarka. Ha. Chetdan kelgan o'zbekcha bo'lishi mumkin. Kraskasini tekshirib oladi, lekin u yerda bor deb sotiladi. Orqasidan. Aha. Ustiga chiqib ketib qo'yilgan, mana bunday salon. Nakta taqilgan. Orqasidan ko'rinishi mashinani. Nomer ham boshqacha qilib joylanganmi? Nomer Yaponiyada kichkina bo'ladi-ku. Ha, shuni hisobiga boshqacha. Propanlari ham bor. 48 talik propan gaz bilan jihozlangan. Bundan tashqari uy xonasi juda ham katta, mashina e'tibor beriladi bu yoqiga. Xonalariga. Omadbek, buni kamchiligi yo'q, xudo xolasa. Hech qanaqa rasvod kamchiligi yo'q. Narxini necha pul deyilyapti endi buni? Narxini 11,5 mingdan o'tib beramiz. 11,5 telefon qilsa yana kelishtiriladigan joyi bor. Telefon nomer bering bog'lanish uchun. 91-li 600 26-22. 26-22 ga telefon qilib, o'zidan to'liq ma'lumotini olishadi. Hisobingizni bersin.
Andijon mashina bozorida Kia Sorento qop-qora bitta bo'lib bir joyda abdelni turibdi. Boshqa mashinalarga qo'shilmasdan hozir shuni sizlarga ko'rsatib yoritib beramiz. Agar shunaqangi Kia Sorento da avtosalondan ko'ra bozordan ozroq probeligini olib minaman deganlar bo'lsa, hozir hop, to'liq tanishtirib o'tamiz. Egalaridan deb, egalaridan mashina. Diskalarga e'tibor bersanglar, buni katta razmerli, adashmasam 20 diskasi. 20 mi aka bu diska? 22 ekan do'stlar. Voh, qoyil. Anchamcha Xitoy mashinalari 22 ni ko'tara olmaydi. Bu mana Kia Sorento 22 diskka qo'yilgan. O'zi Renault diskasi 20 bo'ladi, bular adashmasam. Hop, ko'rib turgan mashinada 23 yil ishlab chiqarilgan 2.5 motorligidan 3.5 emas, buni 2 xil motorda bo'ladi, 2.5 motorligi. To'rila baloni ham tortadi bu mashinani, bilasizlar. Xulosa mana orqadan ko'rinishi, hozir buni salonlarni ham ko'rsatib sizlarga tanishtirib o'tamiz. Orqasi o'zidan ochiladimi yo pulta bosib qo'yilganmi? Hop, aka buni kamchilik yo'q deyapsiz, ha? Avtosalondan o'zingiz olganmisiz buni? Bir qo'l avtosalondan sotib olgan egalaridan. Laminatsiya qilib qo'yilgan oyoq taylari, elektron boshqaruvdagi qo'shimcha o'rindiqlari, probegi 25922 km, monitori va bu yoqda o'sha funksiyalari o'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Buni avvalgi videolarimizda ko'p obzor qilganmiz. Har bir detallarga to'xtalib o'tirmaymiz. Yuqorida panoramali lyuklari, kraskasi umuman petno rektovka ham yo'qmi aka? Petno ham, rektovka ham yo'q. Mana yoqlar. Aka, benzindan yo gaz qo'ydingizmi? Benzinda. Orqasini ochingchi. Buni rasvoti nechta bo'lyapti hozirgi kunda? 2.5 motorda, atmosferali motorda 11 ta. Mana. Uchala qator o'rindig'i ham joy-joyida, 7 o'rinli mashina. Hop, bundan tashqari qisman yukxonasi ham bor orqada. Hop, aka, narxini yaqin qilib bo'larini yopishtirib nech pul deysiz endi? 38 mingdan telefon qilsa yana kelishlar beriladigan joyi bor. Sir bo'lmasa avtosalondan nech pulga sotib olgansiz 23 yil? 50 ming, 45 mingga tushgan. 45 mingga tushgan sizga. Hozir endi 38 yarim ga telefon qilsa yana necha kelishlar berasiz? 50 mingga tushgan ekan. Bular anaqa dasrochka olinganmi? Hozir to'langanmi shu, yopilganmi hamma yo'qmi? 600 million olingan. Ha. To'la yopilgan. To'la yopilgan. Hozir xaridorlar chiqsa sirasi nomiga o'tadi mashina. Telefon raqam bering bog'lanish uchun. 88-996-92-92. Savdingizni bersan aka. Do'stlar, koreyski mashinalardan Kia K5 mashinasi. Hoja aka, biz ham so'mda gaplashmay qo'yganmiz, faqat ko'kida gaplashamiz. Hop, ko'rib turgan mashinalar Kia K5 qorasidan nechinchi pozitsiyasi aka? 5-pozitsiya. 5-chi pozitsiya Kia K5 mashinasi. O'sha lyuksus bo'ladi, bular oxirgi pozitsiyasida lyukli bo'lib chiqyapti hozirgi kunda. Hop, koreyski kumxos olish yumshoq balonlari, yaxshi yangi holatda balonlar, endi yap-yangi bo'lsa yaxshi holatda. Salonlarni o'zingizlar ko'rib baho berasizlar, ko'shinli holatlari, multimediali rullari 49984 km yurgan mana shu mashina. Hop. Bu mashinada ham hamma funksiyalari bor. Rullari qiziydi, o'rindiqlar qiziydi, soviydi degandek 360 gradus kameralari. Hop, shu lyukidan boshqa ham yo'g'i bor endi. Ana yo'qdir. Aka, tozami kraskalari ham? Kamchilik yo'g'i? 2 litrlik 2.5 motorli ekan do'stlar bu. Hoppa. 205 o'sha motori baquvvatroqdan deganlarga mana zapas balonlari ham joy-joyida turibdi. Ko'pchilik bu mashinalarga propan qo'yib olyapti. Propan qo'yib olsanglar ham bo'ladi. Lekin o'zi benzinni ham unaqa katta rasvot qilmaydi bu mashinalar. Ishonsanglar, ishonasizlar ham ishonmaysizlar. O'zi minganlar fikrlarni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Gentlerdan rasvot kam mana shu mashinani. 6.5 7 ta. Endi bossa u 10 ta ham ichadi endi. Spokoyni yursa, siz aytgandek. 100-120 yursa 6.5 ta ichadi. Aha. Buni aka, kamchiligi yo'q deyapsiz, haydashga tayyor deyapsiz. Narxini ham yaqin qilib yopishtirib bo'larini ayting. Bo'lar aka 26. 26 ming. Xo'p, sir bo'lmasa mana bozorda ko'pchilik qiziqyapti, savdo qilyapti. Nech pulga bermayapsiz buni? Nech pulga qo'ssa berib yuboradi? 23 mingga bermayapti. 23 ming naqdga bermadiz. Ozroq qo'shib so'rasa, berib yuborasiz deb xolasa. Telefon raqamini ayting, bog'lanish 99lik 393 393 0180 0180 ga telefon qilib egalaridan to'liq ma'lumotni olsangiz bo'ladi. Videolarimizga bittadan like bosib, obuna bo'lgan, obuna qo'yish esingizdan chiqmasa, obuna bo'lish nima kerak? Keyingi safar shunaqangi qiziqarli mashinalar chiqarsak, birinchilardan bo'lib ko'rishinglar uchun albatta obuna bo'lishinglar kerak. Bo'lmasam, obuna bo'lmasanglar, video sizlarga kechroq yetib boradi-da, o'sha sotilib ketgan bo'ladi bu mashinalar.
Koreyski mashinalardan yana biri Hyundai Elantra, yana bitta nimasi Andijonga bugun koreyski mashinalar ko'p chiqdi. Bu yerda ikkita Sorento ko'rsatganidek, K5 ko'rsatganidek, mana endi Hyundai Elantra 22-yil ishlab chiqarilgan mashina. Probeg qancha bo'ldi aka? 46 ming km turgan. E'tibor bersangiz, o tabloda samo tarmajdinalari bor ekan. Hop. Buni salonini o'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Kojinning o'rindiqlari 46574 km turgani va korobkalari 360 kameralari. Hop, yuqorida lyukchasi. Aka, kraskasi tozami? Kapotida petnosi bor. Dehqonchilik mashinasi sizga. Egalarida o'shaning uchun e'tibor bersanglar, mashina tayyorlanmagan, bitta suv sepi bilan olib chiqishga, polirovka qilib tayyorlantirib, mana yasatib olib chiqishmayapti. Shundoq haydab turgan joyini olib chiqishgan mashina. Aka, buni gaz qo'yganmiz, qo'ymaganmisiz? 1.6ligimi, 2 litrligimi? 1.6ligi. K5larga qaraganda ancha motori, obyomi kichkina, rasxoti ham shunga yarasha kamroq. Aka, nechta rasxot qilyapti bu? Ko'proq yursangiz aka, 7taga tushyapti. 7taga tushyapti deng. Buni kamchilik yo'q mashinani. Oladi haydaydi. 1000 degan aka. Mana ham bitta tosh tekkan joyi bor, chiqarmagan miyatinasi bor ekan mana. Hop, narxi necha pul deysiz? Bularini aytinglar, yopishtirib. 20ga bo'lsa berib yuboraman. 20ga berib yuborasiz. Necha pulga bermayapsiz o'zi? 18 qilishdi. 18 so'rayapti, bermayapsiz. 20 bo'lsa berib yuborasiz. Telefon raqam bering bog'lanish uchun. 97lik. 97lik. 831. 831. 0551. 0551. 51. 51ga telefon qilib o'zingizdan to'liq ma'lumotlarni olishadi. Savdingizni bersang. Jetaur X70 mashinasini nima desam bo'ladi? Neobichniy svetidan anovi GSV Delfin svet deb qo'yadi, shunaqasi. Keyin bu 70 plus emas, X70 da o'zi. Hop, birmuncha farqlari bo'ladi. Mashinani o'zlar bilan bir balda ko'rib tanishib chiqamiz. Balon holatlariga e'tibor bersanglar, hop, 20lik diskka balon. Aka, buni kraskalari qanaqa? Toza aka. Probeg qancha bo'ldi? 100 ming. Kraska toza 100 ming yurgan. Mana Jetaur 23 yilligi mashinada tashkilatganmiz aka. Yo'q, aka, o'zimiz ish bilan yurgan. O'zimiz ish bilan. O'zimiz aniq tashlab. Doim shunaqa mashina chiqaraman, 23 mashinalar ham, endi 17 ming, 4 ming, 20 ming, maksimum 30 minggacha yurgan bo'ladi. Mana aka, 1 yil ichida 100 ming yurib qo'yibdi mana shu mashinada. Hozir taassurotlarini so'rab o'tamiz. Hop, mana bu yoqlari, monitorlari. Hop. Panoramalari yuqorisida. Gaz qo'yganmiz aka. Propan, a shuning uchun yurganda, bo'lmasa bunga 95 benzin qo'yib 100 ming yurib olish. 92 ham qo'ysangiz bo'ladi, no. Endi bunaqa senada ham mashinaga tavakkalda 92 qo'yish olmay. Orqadan ko'rinishi 3 qator 7 o'rinli mashina bo'ladi. 3 qator 7 o'rinli mashina. Orqasidan elektron tarzda yopiladi yana. Kraskasini toza deyishyapti. Jetaur X70. Aka, narxini bo'larini yopishtirib necha pul deysiz endi buni? 20 dan o'tib beramiz aka. 20 mingdan o'tib berasiz. Bozor necha pul beryapti? Beryapti. Mana mana shakalar savdo qiling. Necha pul beryapsizlar aka? Hali pul bermadinglarmi? Xo'p, telefon raqam bering bog'lanish uchun. 88lik. 88lik. 581. 581. 0088. 0088. Bu 1.6ligimi, 1.5ligimi? 1.5 turbina. 1.5 turbina. Nechta rasxot qilyapti? Benzinda 15ta, propanda 12ta. Vo mana dehqonlardan so'rasangiz to'g'risini aytadi. 15ta dodi muhokam ketib qoldi. Shart ketib yubordi 15ta dodi. Xo'p, ko'pchilik bunaqa mashinada turbina bo'ladi, ekonomichnik bo'ladi, 5ta 6ta rasxot qiladi deydi. Mana menga egasi aytayapti, 100 ming yurgan egasi mana 15ta rosa bu. Benzinda 15tagacha rasxot qiladi. Katta trassada ozayadi. Danida tushadi endi. Danida tushadi. Propanda necha kilometr yuryapsiz? 450 dan oshadi. 450 dan oshadi. Nechtali balonsiz? 65 ta bo'lsa kerak. 65ta. Xo'p, aka, buni 100 ming haydayapsiz. 100 ming kilometrgacha nimalar qildingiz mashinaga? Endi ishga minib borib kelib. Yo'q, bitta propan qo'ydingiz. Yana nimalarni almashtirdingiz mashinani? Aka, almashtiradigan hech narsasi yo'q. Kalotkasini almashtirgansiz, bari ajratildi. Kalotkalarni almashgan, diskka balonni yaqinda qo'ydim aka. Diskka balonni yangi qo'ydingiz. Yurmadim mash balon qo'yganda. Yanachi, anovi buni tez ketadigan almashtirish kerak bo'lgan joy, yog'ini endi har oyda almashtirasiz. Motor yog'ini necha pulda almashtiryapsiz? Bilmadim. Ko'proq akam minadi, akam almashtiradi. Uydagilar almashtiradi. Korobka yog'i almashtirilganmi? Korobkani ham, motorni ham yog'i yaqindan mishga. Demak, korobkasi ham o'sha har 50 mingda avtomatlarda bilasizlar, yog'ini almashtirib turish kerak.
50 ming ham olib bormash kerak. 50 ming ham korobka, chunki bular bitta ishkala chiqsa bo'ldi korobkani rasxod ko'p. Eng nozik joyi korobka bo'ladi. Motordan ham ko'ra korobkasi pastroq. 45 mingga olib borib turib almashtirib olish kerak. Hamma avtomat. Telefon raqamingizni qaytarib qo'ying. 88lik 581 00 88. Telefon qilsa 20 mingda o'tib berasiz. O'tib beramiz aka, barakasiga kelsin. Savdoingiz bo'lsin aka. Xo'p, navbatda ko'rsatadigan mashinamiz Jetaur X70 plus mashinani 23 yil ishlab chiqarilgan, 27 ming probeligi. Xo'p, mashina 20 lik diskada, paroglar, podnoshkalar qo'yilgan. Xo'p, bu luxury emas. Mana salonlarni ko'rib baho berasiz. 360 kamera rejimlari bor. Xo'p. Aka, tozami kraskasi? Toza aka. Yozam qo'ygan ekansa, propa. 60 bittalikdanmi? Ha, 5 aka. Bostim ochildi. 3 marta bostim ochildi. Xo'p, xullas orqada mana uchala qator o'rindig'i ham joy-joyida, zapaskasini o'rniga o'sha tayiga propan gaz qo'yilgan mashinaga. Aka, nechmi so'rayapsiz bunga? 24 ming aka. 24 ming so'rayapsiz. Puli bor odamga bank ham qilib beraveramiz. 10 ming puli borga bank qilib berish sharti bilan berilaveradi mashina. Xo'p, telefon raqam bering, bog'lanish uchun. 94 lik. 159 159 0333 0333. Savdoingiz bersin aka. Savdoingiz.